O'tgan yili aynan adashmasam hududiy elektr tarmoqlari yoki milliy elektr tarmoqlaridan intilib olganimizda O'zbekiston energetika sohasida anomal qishga qanchalik tayyor degan savolga odamlar vahima qilyapti. Anomal qishga biz 100% tayyormiz degan narsa fikrini aytib o'tgandi. Va bu yil ham biz aholiga energetika sohasi 100% tayyor degan fikrni aytsak bo'ladimi? Demak, bu yilgi ko'rilgan zarar hozir biz jamiyatimiz bo'yicha 10 oyda 1.8 trillion so'mni tashkil qilyapti. Demak, o'tgan yili bu raqam yillik raqam 4.3 trillionni tashkil etgan. Sababi bu narsa ko'pchilikka ma'lum. Respublikada elektr energiyasini yakuniy iste'molchilarga sotish tarifi bizda demak ijtimoiy tariflar desa ham bo'ladi. Sababi hali bizda bozor mexanizmlari, bozor qonuniyatlariga asoslangan shakllanadigan tariflar o'tilmagan. Shu sababdan davlat majbur bo'lyapti bu sohani demak qo'l rejimida boshqarib turishga. Shuning natijasida u boya ta'kidlab o'tildi, energiya korxonalari bor, demak ishlab chiqaruvchi korxonalari bor. O'rta bo'g'in korxona bor, ya'ni O'zbekiston elektr tarmoqlari, milliy elektr tarmoqlari bu O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari ishlab chiqaruvchilardan elektr energiyani sotib oladi va hududiy elektr tarmoq korxonalariga sotadi. Sotib olish va sotish jarayonida yakuniy iste'molchilarga demak og'irlik tushmasligi uchun yakuniy iste'molchilarning demak elektr energiyasi tarifi yuqorilab ketmasligi uchun hamma demak o'rtadagi salbiy tafovut O'zbekiston milliy elektr tarmoqlarida yig'ilgan. Zararning asosiy sababi shu. Endi buni bartaraf etish bo'yicha nimalar qilgan? Buni bartaraf etish bo'yicha demak aholi tariflariga hozircha tegilmadi. O'zingizlar xabaringizlar bor, 1-oktyabrdan ulgurji iste'molchilarning tarifi demak 450 so'mdan 900 so'mgacha oshirildi. Shuni natijasida energiya korxonalar o'rtasidagi tariflar ham qayta ko'rib chiqildi va 1-noyabrdan demak o'sha o'rtadagi zararni biroz pasaytirish hisobiga pasaytirishni inobatga olgan holatda energiya korxonalar o'rtasidagi tariflar ham qayta belgilandi. Endi hozir bizni prognozimiz yil oxirigacha shu 1.8 trillion zararni demak ushlab qolish, ko'paytirmaslik.